Assalomu alaykum o'rtoqlar. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Sizlarmi? Hozir biz Qudratilla bilan mana Andijon viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasining oldida turibmiz. Kirib ariza yozdik. Xudo xolisa hozir Qudratillaga doktorlardan tekshiruv o'tkazish masalasida ketamiz. Birinchi hamma doktorlardan o'tkazib olamiz, chunki tanasida jarohatlar juda ko'p, yuzida jarohatlar juda ko'p, ko'zining masalalari ham bor. Qudratilla to'g'risida juda ko'p ma'lumotlarni bilib, ko'rib oldik. Xudo xolisa bu yog'iga Qudratillani kelajagini to'g'rilash masalasida harakat qilamiz. Ijtimoiy tarmoqqa kecha Qudratillani chiqarganimda juda ko'p insonlar karta qo'ying, Qudratillaga yordam beramiz, narsalar ju narsalar olib beramiz, mashina qilamiz, u qilamiz, bu qilamiz yordamiga deb aytishdi. Men shu uchun bugun mana sizlarni iltimosingizga binoan o'rtoqlar, menga o'zim pulim kerak emas. Qo'lim yonimdagidan o'zim xarajat qilib hamma narsa qilaveraman. Maqsad Qudratillani hozirgi kunda kelajagini hal qilish. Buni hali ekspertizalardan o'tkazishimiz kerak, boshqa qilishimiz kerak. Juda ko'p yugur-yugurlari bor. Onasini onalik huquqidan mahrum qilish uchun ham juda katta ishlar qilish kerak bo'lar ekan. O'shanga so'ragan insonlar uchun, yordam beramiz degan insonlar uchun men kartani qo'yibman. Kartaga bemalol o'zingizlar qo'lingizdan kelgancha podpis qilaverasizlar. Bu bir kun, ikki kunlik ish emas. Bu bir oy, bir yarim oylik ish bo'ladi menimcha. Chunki ancha yugur-yugur, ancha mehnat. Qudratillani qatta tug'ilgani, buni aka anaqa opachasi bor, bitta singlisi bor. Uchalovini ham otasi noma'lum o'rtoqlar. Buni bobosi psix bolnitsada, onasini ham nurroq ruhiy nosog'lom deb aytishyapti. Yashash joyi aniq, bularga joy ham uy ham qilib berishgan paytida, lekin u yerda yashashmagan, chiqib ketib bolani mana shunaqa qilib urib boshqa qilib yuraverishgan. Bu bolani bir necha yil oldin podvoldan, domlarni podvolidan ham topishgan, abgor holatda, quloqlari chirib ketgan holatda mana 2 yil oldin topishgan. Qudratillani xohlasa kelajagini hal qilamiz. Nima qilsan Qudratilla? Soqolimni o'ynayapsan. Soqolimni o'ynayapti Qudratilla. Shunaqa o'rtoqlar, Xudo xohlasa inshaalloh bu bolachani kelajagini birgalikda qilamiz. Yana bir marta ijtimoiy tarmoqda shu bolachani asrab olaman degan juda ko'p insonlar bo'ldi. Avvalambor hammangizga kattakon rahmat. Mehr yo'qolmaganiga, shunchalik o'zbek millatida haligacha oqibat borligiga men juda ham xursand bo'ldim. Shu bolachani taqdiridan befarq bo'lmaganingiz uchun kattakon rahmat. Bu bolani Xudo xohlasa onalik huquqidan mahrum qilganimizdan so'ng inshaalloh qatta nima qanaqa ishlar bilan bu bolani asrab olish mumkin, hammasini biz sizlarga aytib yetkazib beramiz. Inshaalloh o'zingizlar ko'rasizlar. Men hozir onasini videosini qo'shaman. Videoni ko'rsangiz ko'p narsani tushunasizlar. Xudo xohlasa kechqurun yo ertaga to'liq videoni qo'yamiz. Ya'ni Qudratillani jarayonlari, nima qilayotganimiz hammasini sizlarga qo'yib, ko'ngli tushuntirib boraman. To'g'rimi Qudratilla? Hammaga rahmat deb qo'y. Hammaga rahmat. Katta bo'lsang kim bo'lasan? Milisa. Milisa bo'lar ekan katta bo'lsa. Assalomu alaykum deyapti. Shunaqa o'rtoqlar, joningiz omon bo'lsin. Charchamanglar, Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Mana ayasi. Ayasi mana shu ayasi. Ha, uni yaxshilab qol. Mana ayasi. Mana ayasi. Opti. Nima deyapsan? Yaxshilab kulib bor. Ha, otaqa. Ha, hamma. Ey, tur. Tur, nima qo'yyapsan? Ma tur. Qo'yma bular urmaydi seni. Ma tur. Men qarayapman seni. Kel bu yoqqa. Yo'q, mana. Qanisan? Mana. Biz do'kondamiz. Kiyim olamiz. Yo'q. Bunisimi? Mana. Yoshlarni topib beraman hozir. Mana shunisi. Sizga tushadi, tushadi. Bitta shundan olamiz ustiga. Ustiga mana bular bor. Shunki. Mana mana shu chiroyli ekan. Yo'q, yo'q, mana menmi? Mana bu chiroyli. Xolasa kerak emas. Mana shundan oling. Qani, nima qilchi? Mana buni ko'rsinlar ustingga. Qani? Ha? Ha? Yarashdimi? Ham bu yerga kameraga qarab qo'ygan, Qudratilla. Kameraga qarab qo'y. O, qani yarashdi. Bo'l. Yur, mashinani kiyamiz. Yo'q, mamunsini olamiz. Bo'ldi. Yomon. Mashinani olasan.
Bo'l, yur. Razmerini olish kerak. Razmer. Razmerini qilaveray. Mana shu razmerda, o'z kattasini. Katta. Ha, bu katta senga. Qani? Yur, yur. Yur. Mana bu yerda yur. Hozir seni kiyintiramiz. Qatta kiysangiz bo'ladi. Yur. Ha? Patinka. Patinka hammi? Patinka olamiz senga, yur bolam. Xullas shunaqa o'rtoqlar hozir kiyintirib buni doktorga olib boramiz. Qani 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 qani, bu yoqqa qaringchi. Bu yoqqa kelingchi, bo'ldi, yurmay tur endi. Kema taqib qo'yaman. Ke taqib qo'yaman. Ke. Ke, nima bu? Shunday. Shaptini. Kichkina razmer ekan. Kichkina ekanmi shu? Yo'q, sen katta. Ha, ha, mam etsangiz kiyyottimi? Ana. Yo'q, uni olib tasa. Yo'q, uzma, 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 uzma. Olib berishadi. Sim kodda ekan. Biradmi? Ya, bo'ldi, bo'ldi, hozir to'g'ringiz. Sal semiradi. Ha, nima qilchi? Siqilmadimi? Olamiz uni, tegmaydi. Hozir hammasini olib beradi, to'xtab turgin. Hammanga qara. O, o. Achak, qizlarni ajali bo'ldi-ku bu. Qaysi birini kelsin? Mashina kelsami? Qaysi birini kelsin? Qaysi birini? Tanla. Qaysi birini? Yo, botinka keyin olamiz. Tapchikka qaysi birini kelsin? Mashina mi? Ha, kiyichi. Mamunsini kiyib ko'r. Kiyib olam. Yo, yo, yo. Ey, yo, shart emas. Davay. Mamunsini kiyib ko'r birinchi. O'ng oyog'i. Kiy, kiy. Kiyib ko'r. Rabbit. Sal katta-yu, lekin yaxshi. Qushqadagi telefon bilan. O'lachi. Bundan sal kichikroq razmer yo'q. O'ttiz. O'ttiz. Hop, shuni ko'r.